bir yakın tıslık fatırsa bir gün yetmişse, babu havasından karıştırsa, Osmanlı karakı farkımızı özü biraz kalır. Assalamu aleyküm, hurmatlı ve aziz payarıklıklar. Bugün yakşı gün, bana payarık tumanının kültüsü, nakur, gallakör, mahalle fukara yığınının ahalısı juda katta ko'tarinki kayfiyatda mustaqilligimizning 32 yilligiga bag'ishlangan tantanalarni ko'tarinki kayfiyatda nishonlashmoqda. Fursatdan foydalanib, o'zim nomidan, butun samarqandliklar nomidan, sizlarni, sizlar timsolingizda butun mana shu 3ta mahalla xalqini chin qalbimdan tabriklayman. Umman Payariq tumanida mana juda katta dastur qabul qilindi. Bugun mana shu kultosin, mana shu g'allakor, nakurt qishloqlariga muhtaram prezidentimiz olib borayotgan islohotlarning natijalari ko'rina boshladi. Juda ko'plab yo'llar, ko'priklar qurildi, yo'llar ta'mirlandi, maktablar qurilyapti, bog'chalar qurilyapti. Bularda hammasi nimadan dalolat beradi? Bularda hammasi muhtaram prezidentimiz olib borayotgan xalqchil siyosatdan darak beradi. Mana ayniqsa, mana shu o'tayotgan yilda ikkita juda katta siyosiy tadbir bo'lib o'tdi. Bu O'zbekiston Respublikasi referendumi, shuningdek O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga saylovlar bo'lib o'tdi. Mana shu saylovlarda ham mana shu 3ta mahalla ahli eng yuqori ko'rsatkich bilan faol ishtirok etishdi. Bu ham odamlarimizni kelajakka yaxshi niyat bilan qarashi, kelajakka bir juda katta e'tibor bilan farzandlariga, bola chaqasiga e'tibor bilan qarayotganligidan dalolat beradi. Bu hududda odamlari haqiqiy ma'noda bir bag'ri keng, ajoyib insonlar, sodda, o'qimishli, bilimli insonlar desam juda to'g'risini aytgan bo'laman. Doimo baxtimizga omon bo'lingizlar. Eng asosiysi farzandlaringiz siz istagandek insonlar bo'lib yetishiga tilakdoshman. Mustaqillik bayrami bilan tabriklayman. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Rahmat sizlarga. Mehri daryo, qalbi dunyo, aziz va qadrli yurtdoshlar. Albatta bu mahallalarda nihoyatda katta o'zgarishlar bo'ldi. Kultosun qishlog'ida bir necha joylar asfaltlanib, 3ta ko'prik qurildi. Maktablar, bog'chalar qaytadan ta'mirlandi. Nakurt mahallamizda 20 kilometrlik yo'l asfalt bo'ldi. Mana istalbalar joylariga o'rnatildi. Boshmoq qishlog'ida qishloq vrachlik punkti barpo etildi. Bu mustaqilligimizning nishonasi muhtaram prezidentimizning mana shu yedim deb, yurtim deb yashayotganligining bir belgisi deb bilaman. Bizlarda asosan bayramlarimiz har doim tumanlarda bo'lardi. Hozir mana qishlog'imizgacha bayram konsertlari yetib kelgan. Respublikadan san'atkorlarimiz tashrif buyurishgan. Biz bundan juda ham xursandmiz. Mana oila a'zolarimiz bilan tashrif buyurdik. Oh,